Assalomu alaykum hurmatli shogirdlar. 2-darsimizga xush kelibsiz. O'sha sizlarda ustamga bo'lgan Adobe Premiere'da izlab topib olasiz. Iloji bo'lsa ekranga chiqarib qo'yish kerak uni. Hozir agar sizlarda Windows 10 bo'lsa, albatta pulsda turgan bo'ladi. Izlab ko'rasiz. Yoki managa yozsangiz ham bo'ladi, Adobe deb chiqib keladi. Adobe Premiere mana. Ustidan bosamiz. Sizdan bosganimizda sizlarda ma'lum narsalar chiqmaydi. Menda chunki oldindan ustanovka bo'lgan hisobiga bu narsalar bor. Shunda sizlar new projectni bosishingiz kerak. Eng birinchi qiladigan ishimiz new project. O'sha men nima qilsam o'shani qilinglar. Keyin bu yerda o'sha sizlar qilmoqchi bo'lgan yangi bitta papka ochish kerak. Masalan, yangi oyna ochish 2. Ustidan bosamizda Vibra papka qilamiz. Keyin esa bu yerga o'shanga nom qo'yamiz. Adobe Premiere bilan tanishish. Okey qilasiz. Okey qilgandan keyin sizlarda taxminan mana shunaqa holat kelib chiqadi yoki bundan sal boshqacharoq bo'lishi mumkin. Endi buni o'zimizga sozlab olamiz. Mana bu yerda sizlarga bitta tushuntirib o'tsam, assemble mana editing bular men o'zim to'g'rilab qo'ygan. Bu rang berish uchun, bu effektlar uchun, bu sound effect bilan ishlash, grafika bilan ishlash. Bular o'zlari tayyor. Bular o'zlari tayyor narsalar. Endi biza o'zimizga mosini qilib olishimiz kerak bo'ladi. Uning uchun bizaga effekt kerak. Effektni ustidan ushlaymizda, ustidan ushlab mana bitta yonboshga olib boramiz. Bitta yonboshga olib borganimizga qo'yib boramiz. Qo'yib olganda hammaga qarang. Har bitta oynada mana shunaqa ko'k chiqadi, ko'k. Shunga aytib beray, ko'k chiqadi. Buni ustidan bosamizda mana qilib olib boramiz. Keyin esa bizaga project kerak bo'ladi. Mana uni ham ustidan ushlaymizda, mishkancha chap tarafini bosib ushlaymizda. Uni ko'k bo'lgandan keyin mana ustiga qo'yib boramiz. Mana shu ikkalasi bizaga ish davomida kerak bo'ladi. Endi qolganlar hammasini o'chirib yuboramiz. Mana mishkani ustidan bitta bo'lsamiz, closed panel qilamiz. Yana closed panel qilamizda. Bu yerdagilarni hammasini o'chirib yuboramiz. Endi sizlarda bunaqa chiqmasa kerak. Effekt qo'yib qo'ygan ekanman. Uchavermasak bular bizga xalal beradi. Bular hammasini o'zini joyi bor. Bular har bir tasvirni tanishtirishga harakat qilaman. Mana, xo'p. Mana shunaqa chiqadi. Chiqqandan keyin biz bu yerdagilarda ham hozir biz ishga sozlab olyapmiz, o'zimizga moslab olyapmiz. Shuning uchun tekstni o'chirib yuboramiz. Hammasini o'chirib yuboramiz. Bizga faqat 2-tasi qolishi kerak bu yerda. Mana, xo'p, o'chirib yuboramiz. Process mana. O'chdi. Bu metrni ham o'chirib yuboramiz. Bularni albatta keyinroq o'tamiz rang berish darsligimizda. Xo'p, endi buni mana shu holatda biz buni saqlab qo'yishimiz kerak. Windowga kiramiz. Windowga kirganimizda Save New Workspace bo'ladi. Ustidan bosamizda. Misol uchun ishim uchun nimadir deb yozsangiz o'zingiz bilasiz, nima deb bossangiz OK qilasiz, chiqadi mana. Endi xuddi shu holatda ochiladi endi har doim biz Adobe Premiere kirganimizda. Buni esa bu joyga olib borib, stoyda turgan joyda closed qilib yuboramiz. Bu kerak emas bizaga.